Bugungi kunda o'smirlarning salomatligi, ayniqsa ularning reproduktiv salomatligi jamiyatimizda juda muhim masala bo'lib qolmoqda. Bu borada to'g'ri tushuncha, bilim va qo'llab-quvvatlash kerak. Biroq o'smirlar ko'pincha o'zlarining sog'lig'iga zarar yetkazadigan noto'g'ri qarorlar qabul qilishadi. Bunda atrofdagi muhit va o'zaro aloqalar muhim rol o'ynaydi. Organizmda reproduktiv tizim va uning faoliyatiga bog'liq kasalliklar va muammolarning yo'qligi bo'libgina qolmay, balki to'liq jismoniy, ruhiy va ijtimoiy muvaffaqiyatlar holati hisoblanadi. Ya'ni o'smir organizm bu davrda, 9 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan davrda balog'at davriga qadam qo'yadi va bunda turli xil o'zgarishlar yuzaga keladi. Ruhiy tomondan, jinsiy tomondan, jismoniy tomondan rivojlanish boshlanadi. Reproduktiv salomatlik bu nafaqat jismoniy, balki ruhiy va emotsional salomatlikni ham o'z ichiga oladi. O'smirlik davri bu o'zgarishlar va rivojlanishlar davri. Shu sababli o'smirlar o'z tanasini yaxshi tushunishi, to'g'ri axborotga ega bo'lishi va zaruriy yordamni vaqtida olishlari zarur. O'g'il bolalar orasida ham, qiz bolalar orasida ham shaxsiy gigiyenaga rioya qilishligini ta'kidlab o'tgan bo'lardim. Ayniqsa qizlarimiz orasida balog'at davriga qadam qo'yilgandan keyin menstrual sikl boshlanadi va bu davrda o'smir qizlar organizmida gormonlarni o'zgarishini hisobiga teri bezlari rivojlanadi, ko'krak bezlari rivojlanadi va o'z navbatida gigiyena qoidalariga vaqtida rioya qilmasa, ularda har xil o'zgarishlar yuzaga kelishi mumkin. Shuning uchun onalarimizdan ham alohida iltimos qilgan bo'lardim, bu davrda qizlarga alohida ahamiyat berish kerakligini. Reproduktiv salomatlik bo'yicha bilimlar o'sish jarayonida o'smirlarni noto'g'ri qarorlardan saqlashga yordam beradi. Eng muhimi, o'smirlarning o'ziga bo'lgan ishonchi va sog'lom qarorlar qabul qilish uchun tayyorligi. Fikr almashish, o'zaro muloqot, bilim olish va o'z sog'lig'ingizni qadrlash — bularning barchasi o'sib borayotgan yoshlarning reproduktiv salomatligini saqlashda muhim rol o'ynaydi. Hozirgi paytda to'g'ri ovqatlanish qoidalariga o'smirlar ham rioya qilmay qo'yishgan. Ayniqsa tez tayyor bo'ladigan yarim tayyor mahsulotlarni ko'pligi, energetik ichimliklarni ko'payayotganligi o'smirlar organizmida turli xil o'zgarishlarni yuzaga keltiryapti. Energetik ichimliklar o'g'il bolalarda ayniqsa endokrin tizim hamda yurak faoliyatiga kuchli ta'sirini ko'rsatmoqda. Qiz bolalar organizmida ham gormonlardagi o'zgarishlarga o'z ta'sirini ko'rsatib o'tmoqda. Shu jumladan to'g'ri ovqatlanish hamda kun tartibini to'g'ri yo'lga qo'yishligini maslahat bergan bo'lardim. O'z salomatligingizni asrang, bilimli bo'ling va sog'lom qarorlar qabul qilishda yordam oling. Faqat shu yo'l bilan siz nafaqat o'zingiz, balki jamiyat uchun ham sog'lom va baxtli kelajakni yaratishga yordam bera olasiz.